Dünya boyunca kaç adam internetten faydalanadı diye böyleysiz. Sonki malumotlarga göre internet faydalanıcıları sonu 5,16 milyardını tashkil qilmoqda. Albatta ularning aksariyat qismi Google qidiruv tizimidan foydalanadi. Xo'sh, 2022 yilda butun dunyo bo'ylab Google'da eng ko'p qidirilgan so'zlar qaysilar bo'lgan? 2022 yildagi so'rovlar orasida eng mashhuri Wordle. Bu har kuni yangilanadigan o'yin bo'lib, unda 5ta harfdan iborat so'zni topish kerak. Ikkinchi o'rinda yoz faslida kriket bo'yicha jahon chempionatining yarim finalida trendga chiqqan India versus England so'rovi joylashdi. Global so'rovlar ro'yxatida 3-chi o'rinni Ukraina so'rovi egalladi. Shuningdek, Ukraina yangiliklar toifasidagi so'rovlar orasida 1-chi o'rinni egallagan. 2-chi o'rinda esa Buyuk Britaniya qirolichasi Yelizaveta 2-ning o'limi. 3-chi o'rinda AQShda noyabrdagi oraliq saylovlar natijalari haqidagi so'rovlar joylashdi. Albatta, bu dunyo bo'yicha eng ko'p berilgan so'rovlar. Xo'sh, sizningcha o'zbekistonliklar Google ga eng ko'p beradigan so'rov qaysi? Taxminlaringizni izohlarda yozib qoldiring.